O'jakni pulla bering shuni ana bolani bitta don yer yemaysiz ham kerakmidi? Dangal savdo aytalik Yo'q. 500-400 deb meydalamaysiz. Hurmatli Bitta aka, bering shuni. bo'ldi ag'a. So'zi sinmasin. Bir kommentar rahmat desa bo'ldi ag'a. Yemen berami? Olib borib berisham бесплатный. 14 million bo'lsa 14 million. 14 Olib million. rahmat Доставка ni aytsin. aytib o'tib keting endi. Nelar Доставка aytsa. Nukusda. Aha. Kelsa Buxoro olding ag'a. Gelirseniz gör kolay hürmetli aka. Malımızda 8 10 16 sentli veremem kemi. Böyle. Görürseniz yaşam abi. 3 million qaytsangiz shunda 20 Boran 4 million pul qaytaman 16 million. 5 million pul qayting Islambek Endi 10 litr o'rnatib suti bor ekan, deydi o'zi aytib turibman. Tekizine. Böyle böyle sütü chiqishına qaranglar. Dört önceki işler ag'a. 1 million 2 million deb o'tirdim 3 million pul qaytaman. 17 million so'm. Ay undan ham kelishib berib bo'lmaymi xalqimizga? Endi men sizga 1 million deb chekalashtirganim yo'q. Malim ko'p Qarang, ag'a. bo'ldi Sizga tamom so'zim siz oldinda tushundim. turibman. Yetishim aytganda sotma lekin 500 ming so'm qaytasiz, keyin ustidan savdosi Hurmatli bo'ladi. aka, Tufalar, tufalar. Öncelikle boş çıktı hürmetli aka. Akıllı oturunuz lazım. Sütlen görürsün. Bosa bo'lsin, xalqa bo'lsin, bering shuni 17 million. 17 emas, 18 emas, 17,5 million so'mni bir yerda bесплатно доставка bir xalta imkon beramiz. 17,5 million so'm bir Ana. xalta kunjara bor o'rtoqlar. Evet, Bolasi uni birinchi doğuş kelajagi bor narsa. Ikki dishi Sigirni narsa, yaxshi narsa 4-5 bu ag'a. bolasini olib olib, o'zini pulidan qimmatini satasizlar xudo xolasa. Ya Allohdan qarroz emas, baraka yana emas topadi. ag'a. Beradi boya. Ondan ziyade süt nasıl verdi ag'a. Nezlikira qaranglar janovorni. Kam 7-8 ga sotlahi. Kemi xudo xolasa ha, yemi otini bersa xudo xolasa ondan kam olmaydilar oldi. O'tganlarni nezlikira qaranglar. Besh o'tkazsam butun yedi kasal sog'im hamma narsasini pishatdi. Bitarina 18 million tashidlar. Hurmatli aka, Dastlab ketmaysiz. 18 Yemaysiz ham emas. kerak meni. Hurmatli aka, yo'q, ey. 18 emas, hurmatli aka. 18,5 million so'm bir xalta kunjarasini bu yerga бесплатно доставка. 18,5 bir xalta kunjarasi Bir bor. xalta Xorazm kunjarasi. Qoraqalpog'iston bo'yicha Bu dastlabki yerga bor. бесплатно доставка hurmatli aka. Assalomu alaykum aziz obunachilar, Chorva ishqibozlari, sizlar bilan Xorazm narx-navo kanali. Bugun sizlarga navbatdagi sutdor ona bola sig'inlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bugungi manzilimiz Xiva G'ovikda Islombek yoniga kelganmiz. Iloji boricha sizlar uchun tortishib, savdolashib, narx-navolarni sindiramiz o'rtoqlar. Arzimas mehnatlarimiz uchun videoga bir like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Like bosish mutlaqo tekin va chiqargan videoroliklarimiz birinchilardan sizlarga yetib borishi uchun kanala obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz men bir ayolninkini ko'ribman, hafta o'tib ketgandan keyin ko'ribman dedi. Kanala obuna bo'lib qo'ysangiz, chiqargan videomiz birinchilardan sizlarga borib turadi o'rtoqlar. Demak, videorolikni boshlaymiz. Bu yerni lokatsiyasi ekranlaringizda QR kod bo'ladi. Shu QR kodni ustidan telefonlaringizni kamerasini qaratasizlar, to'g'ri biza turgan manzilga olib keladi yoki Islombek ferma Xiva deb yozsangiz Google kartaga kirib, bundan to'g'ri shu yerga olib keladi. Demak, videoroliklarni boshladik. Xo'sh, aziz obunachilar, videorolikimizni boshladik. Mollarimiz bir-biridan zo'r, sutda chempion sigir izlab yurganlara, sutdor narsalar, puli arzonmi variant kerak, toza xo'jalik mol deganlara 20 milliondan arzondan mol qo'yib beramiz. Islombek, sog'liqlar Xudo yaxshimi? xohlasa, Farmon ag'a, assalomu ishlar bilan alaykum. jonlimisiz? Ishlaringiz zo'rmi? Olmasa geldi ismi yaxshi bo'lsa. Mollar bor bugun xudo xolasa. Xudo xolasa shu avvalambor assalomu alaykum yurtdoshlar. Shu hurmatli aka, shu xalqimizga yoqadi kiysa bob mollar ag'a. Aha, Shu xalqimizga shu olib xayrlanadi on narsa hurmatli aka. xudo xolasa. Avvalan Xudayna sutdor chashmalar narsalarni yig'ib keldik. Shu Aha. xalqimizga arzon sifatli narsalarni yetib beramiz ag'a. Birinchi chetdan boshlaymiz. Likelarni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Birinchi nomerli moldan boshlaymiz. Nechanchi dog'ish bu? Birinchi bolasi hurmatli aka. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Uch variantli narsa. Icham qo'yilgan 3 variant. Endi bir chiqqan bo'lsa baxtım, men uni Necha vaqt bo'ldi qo'yilgandan? 20 kun bo'ldi ag'a qo'yilgandan. 20 kun bo'ldi. Barini barida aytsam, ana chiqqan bo'lsa baxti. Ikkicham unajin bu bola? Onajin bolasi ag'a. Bolasi unajin. Yine 2 aylık onajin. Mal teyindi yurib hurmatli aka, bir mel sağan vaqtı 2-2 litr sut alınır ag'a. Aha. Ama balası teyindi yuribdi. Yavaşlıqlarında yine yavaş canavar. Sağılış jarayonlarını O'jak qisqacha taqdim. ko'rsatib o'tib ketamiz, xudo xolasa. O'zlaringiz kelib sog'ib ko'rib olaverasan. Challa suti bor 5-6 litr bormi? 4-5 hepsini verem hurmatli aka. 4-5 Onu ben çeşirip aytgan bilan foydasi yo'q, uni bersa beradi. Ha. Sog'ariq narsa, birinchi tug'ish, yemini berasizlar, sutni ko'paytirib qolaveradi. Sig'irimiz yem yemagan, o'rtoqlar. Yem Gap yemeyen narsa yemda. Yemini berasizlar, sutlarni ko'paytirib qolaveradi. Eng asosiysi birinchi tug'ish narsa, sog'lom icham narsa. Qo'yilgan, xudo xolasa. İçəm qoyulgan 3 variantlı narsa, 3 variantlı, xudo xolasa. Şu xalqımıza yaqadon baha deyib bəyəm, Hörmətbek. Necha so'mdan kelishdi berasiz? 18 milyon pul aytam ağa. 18? 18 milyon pul aytam. Aytilishi 18 million so'm. 18 milyon so'm. Yine öcək hem qarang, öcək hem yaman narsa emas ağa. Necha so'm qaytib berasiz buni? Hörmətbek, 1 milyon deb çəkib oturmam bunu. Birincisi odam 2 milyon pul qaytib beraman. 2 million. Shunda 16 million aytib 16 berasiz. milyon so'm. Ay, 16 million, 2 million qaytsangiz kam bo'ladi-ku, kelishtirib bering buni. Bo'ldi, Hörmətbek, 3 milyon pul qaytaman ona. 15 milyon so'm gelse üstüne gelip ben. Ay, bo'lsa bo'lsin, xalqa bo'lsa 15 dan ham arzon aytib bering. Meydalab o'tiribmiz, 400-500 demisiz, 8 1 million qayting, 14 million. Endi Hörmətbek, heç də vermedik bunu ağa. Bering shuni zararına, bersangiz ham bering, olgan odam baraka topsin. O'jakni puluna bering shuni, ana bolani. Bitta yeri yemaysiz ham kerakmidi? Dangal savdo aytaylik, Yo'q. 500-400 deb meydalamaysiz. Hörmətbek Bitta bering shuni. Bo'ldi ağa. Sözü sınması. Bir kommentar atana rahmet dese oldu ağa. Yemen beremi. Alıp barıp vereceğim besplatni. 14 milyon olsa 14 milyon. 14 Allah million. rahmet Dastavkani etsin. aytib o'tib keting endi. Nelar Dastlabki aytsa. Nüksedu. Aha. Gelirse Buxara ağadın ağa. Kelishsan chiqish 14 ning ichida ketaman u Buxoroga yo dinda 14 bo'laman. içinde etip berem ağa. 14 Peki. içinde etkendeki karta bir 3-4 milyon pul taşıp beredi. Nükseki, Nükse taşıp beredi ana, Nükse Buxara ağa. Ha, shu pul tashandan keyin yo'lga chiqadi. Xuda xalasa pul taşıydı yola çıkadı ağa. Ha, gap yo'q. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Birinchi nomerli molimiz, xudo xolasa, olgan odam baraka topadi. Algan adam ana rahmet etse ağa bilsin ağa. Yemini berip karşı kesse ağa. 6-7 let üstüne indemin berip biledi. Xo'sh, aziz yurtdoshlar, ikkinchi nomerli molimiz, xudo xolasa. Bu bolasi bormi yo yakka o'zimi? Yekke özü bu, Hörmətbek ağa. Yakka o'zi. Yekke özü. Nechanchi tug'ish bu? Üçüncü balası, Hörmətbek ağa. Ne gelirleri? Bu hep dua doğanına öküzdən tendürüb balasını nətimik qaldıq mı? Ötkə sapan birini çıxarıb verdik ağa. Ha. İndi Hozir necha suti bor buni? malda 10 litr süt bor, Hörmətbek ağa. 10 litr suti bor. Yuvoshliklari necha? 8 nəfsətli verəm, çələkli verin. 8 litrində hələ bakadon bolsa, Hörmətbek ağa, indi sütə girən nə hesabı canavar. Aha. Yemin otunu bərsə 10-12 litr süt bərb bilədi ağa. Yine yuvoshliklari. Ne gelirleri? Ak gelin dolu. 10 litr suti bor. 10 litr sütü var ağa, şundan 8 nəfsətli verəm ağa. Ko'ring, ko'ring. Yine yuvoshliklari ağa. Yine. Yine o'rtoqlar, 10 litr suti bor, kaminda 7-8 pisentli. 3-chi tug'ish, endi achilishgan vaqti. Yakka o'zi soldiraveradi axir, aymi? Sağdıraverdi ağa. Liboy tərəfində sağdıraverdi. Erkək xadır eləmiydi ağa. Ha, Liboy tərəfində sağdırıb getiverdi. Yine o'rtoqlar. Alqa adam Gəlib bu da xalasa görüb rahmet olaverasizlar, sağ bir xudo ağa xolasa. malını. Necha so'm aytasiz buni? Necha so'mdan kelishtirib berasiz? Hörmətli əkəm, bunu ek balası olsa 23-24 milyon verəcəkdi bu ağa. Aha. Mən bunu 20 milyonla keçib verəm ağa. 20 milyon so'm. 20 million aytilishi. Aytılışı. Necha so'm qaytasiz? 2 milyon pul qaytamam bundan ağa. 2 million kam-ku, bir o'jakni pulini qaytish kerak bunga, Islombek. Boldu, 3 milyon pul qaytamam ağa. 3 million qaytsangiz, shunda 20 Varan 4 milyon pul qaytamam, 16 milyon. 5 million pul qayting, Islombek, Endi 10 litr Hörmətli suti bor aka, deganingiz uchun aytib turibman. Tekizine. Yapmadım ağa, 16 milyon so'm indi. 10 litr suti bor dedingiz, yanına bir o'jak qo'shadigan bo'lsalar 22-23 millionlik vaj bo'ladi. Alqa adam bu da o'jaki xalasa kerakmidi? Rahmet sağ bir şeydi. Arzon bo'lsin, puli oz deydiganlara 15'e bering shuni. Boldu ağa. Rahmet sağ bilsinlər. Kommentə 15 yaxşı milyon etsin. 15 milyon so'm. Bu O'jaksiz yerinə. polniy sog'diradi. Kelib sog'ib ko'rib olaverasizlar. Yenge, Ikkinchi nomerli molimiz. Molni zo'ri, xudo xolasa. Tutdun bunu sağ gözətib verəmiş bunu. Yine Hörmətbek ağa. Liboy tərəfindən yine. Yine. Sağdırışlar ağa. Yine o'rtoq. Rahmat ayting, sog' bo'lishadi olaverasizlar. Sütlərəm quyuq Ikkinchi nomerli molimiz. Xo'sh, aziz obunachilar, uchinchi nomerli molimiz, xudo xolasa, navbatdagi ona bola sig'irimiz. Yoshi o'xshaydi bormi? Birinci balası, Hörmətbek ağa. Birinchi bolasi. Birinci Ikkinchi balası. onajinmi? Onacın yine 20 günlük onacın. ağa. Bolasi unajin. Unajin, Yine ha. sig'irimiz, o'rtoqlar. Birinchi tovush narsa. Yaş olan ailələr üçün ağa kişilər rozarlar yine ağa. Arzon arzon aytib berasiz, xudo xolasa. Şu xalqımıza yakadon baxadı ağa yine. 20 million Evet, arzonda beramizmi birinchi Xudo tovushlarni? xalasa, Hörmətbek ağa, şu rahmet aytib sağ bilsələr oldu. Ona bola variant, o'rtoqlar. Necha suti bor? Bundan ağa 6-7 litr alıb tutma, 5-6 sent verəm ağa. 5-6 Bana sınab lekin sətli. bərsə verədi bundan. Sutni ko'paytirib qolaveradi, yemini berib qarashgan aytsangiz. Karaşkan ətədon olsun. Bu da xalasa 7-8 litr sütündən verib bilədi öcək ağa. Ha. Yine öcək, öcək qaran bir mələ sağıb bir mələ tendürtdü öcək, öcək qaran bu 20 günlük öcək ağa. Tufalam, tufalam. Buncha so'mdan kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Buni ham 20 million pul aytaman, hurmatli aka. 20 million aytilishi. Necha 20 so'm million. qaytasiz? Men de tartishib o'tiribman, hurmatli aka. 3 million pul qaytaman, og'a. 1 million, 2 million deb o'tiribman, 3 million pul qaytaman. 17 million so'm. Ay, undan ham kelishib berib bo'lmaymi Endi xalqimizga? men sizga 1 million deb chekalashib turganim yo'q. Molim ko'p, Qarang, og'a. bo'ldi, Suvga tamom, sovdim, siz tushundim, yetishim aytgandan satmadim, lekin 500 ming so'm qaytasiz, keyin ustundan savdosi Hurmatli bo'ladi. aka, mol akang, molim ya qarravacha emas, ya'ni tepak sut emas. Ben ham arzon so'rab turganim yo'q, 500 ming so'm qaytmasangiz nechik bo'ladi, axu aytgan Mola bo'ladi. qarang. Men ya 1 million 500 dan qaytib turganim yo'q, molim ko'p deb turibman, og'a. Syomka so'zilmasin. Bo'ldi, 500 ni qayting. Bo'ldi, berdim, og'a, rahmat, assalomu alaykum, bir xalta 16 million 500 ming so'm ona bola variant. Bo'g'oz yo 2 oy 3 oydan keyin doğadi onamiz. Sizlarga Yine bolasına tayyor qarang. ona bola variant. Adam ishi va Yana shekal oladi bundan. Birinchi doğuş geleceği bor narsa, molni 4-5 bolasini olib ham o'zini pulidan qimmatini sotasizlar, xudo xolasa. Xo'sh, aziz obunachilar, 4-nomerli molimiz ona bola variantlardan nechanchi doğuş bu? Birinchi Bamyan bolasi. so'qishida. Birinchi bolasi. 3 variantli narsa, hurmatli aka. Yine balası ağa 2,5 aylık olacak, içi 1 ay oldu kaçkan. Bo'ylari balandroq ekan buni oldingidan. Sutini ichalla buni. Mana sütü 5-6 litre sütü var, hurmatli aka. 5-6 Ben litrdan. bir mel sağıp bir mel yapıp ağa. 2,5-3 litre sağadılar bir mel, bir mel öçek edip endi. Öçeke qarang bu ağa. Yine öçek. O'rtoqlar. Nechalla vaqt bo'lganda dedingiz bu? 2,5 aylık öçek hali. Mola geldimi? 1 ay oldu koyulganına. 1 oy bo'ldi. 1 ay oldu koyulganına, endi çık ketip Xudo xalasa netken bolsa baktı ağa algan adamını. Çocuğum, ben. Endi o'rtoqlar. Birinchi doğuş esa kelajagi bor 3 variantli, xudo xolasa 1 oy bo'lib qo'yilganda mola kelmagan axir. Mala kaytalamadı ağa. Koyulgandan keyin Tarting kaytalamadı. shunday asta yurib Torting. ko'rsating. Tartın. Ina jonivor. Tartın bana. Ina o'rtoqlar, ona bola variant. Tufalam, tufalam. Necha so'mdan kelishtirib berasiz buni? Hürmetli aka 22 milyon çabuk buldum mu ağa? 21 milyon pul aytaman. 21 million ona bola 21 variant million o'rtoqlar. O'jaki 2,5 oy bo'lgan, ichi O'jaki 1 oylik qo'yilgan. Öceke qarasan. 21 aytdingiz, yaxshi. 21 Lekin million. 20 milliondan arzon aytib berasiz buni. Hürmetli aka bəribir çəkələşdirsiniz. 1 milyon desem bəribir çəkələşirsiniz. Yo'q, 20 2 milliondan milyon pul arzon qaytaman berasiz. ana bo'ldi, 20 milliondan keyin 19 milyon so'm. Yo'q, 19 demang, 20 milliondan necha so'm qaytasiz? 21 aytganingiz bilan 21 dan Bo'ldi, yuring. ana 3 milyon pul qaytaman, 18 milyon so'm. Endi hurmatli aka, 17 malam aytib qarab. bering shuni bitadi Yo'q, endi- 17. Sodalashib o'tiribmiz. Dangal savdo. Yo'q, endi 18 yechida bermaymiz. 17 ayting shuni bitadi 17. Ağa mala qarasanız ham molni. Yaxshi Bolasi bola o'zi- gap topib yo'q, bahosini qayting. Bolasi o'zi 8-9 millionlik narsa ağa. Ay, yetishim aytganda bermang-ku, kelishtirib arzon aytib Ana bering 10 buni. million arzonni qaltib buni. Ha, Bosa bo'lsin, xalqa bo'lsin, bering shuni 17 million. 17 emas, 18 emas, 17,5 million so'mni bir yerda besplatно tashlab kelib bir xalta kunjara bilaman. 17,5 million so'm bir Ana. xalta kunjarasan bor o'rtoqlar. Evet, Bolasi ana. uchun birinchi doğuş kelajagi bor narsa. İki dishi Sig'irni narsa, yaxshi narsa 4-5 bu ağa. bolasini olib ham o'zini pulidan qimmatini sotasizlar, xudo xolasa. Ya Olgan qarra odam emas, baraka yana emas topadi. ağa. 4-nomerli Bola qarang. molimiz. Olgan odam baraka topadi. Xo'sh, aziz obunachilar, 5-nomerli ona bola sig'irimiz navbatdagi molimiz. Nechanchi doğuş bu? Birinchi bolasi o'jak el ağa. Birinchi doğuş. Dish buzgan narsa emas hali. O'kitcha doğdu ağa. O'kitchami? Bugun xudo xolasa 5-kuni o'kitcha. Tufalam, tufalam. Bu sut ham yaxshi yulan Molda o'xshaydi, yelinlari kattagina. 7-8 litre süt ber tutdu mal. Nechasini prosentli berasiz? 6-7sini ikkitasi Hurmatli aka. 6-7 Hali o'jak prosentli dish birinchi buzgan doğuş emas. narsa. Dek sütə girib nət ketsə xudo xolasa 10 litre süt ilə biladi o'ch. Mana o'rtoqlar. Birinchi doğuş narsa, yana bolasi o'kitcha. Sog'liq jarayonlarini ko'rsatib beramiz. Yine süt kelishlari. 4 sos kesam butunligini yeb ichar, kasal sog'i, sog'dirishi narsa pisandli. O'zingiz ham kelib sog'ib ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Yana ham bolasi o'kitcha o'rtoqlar. Algan adam xudo xolasa rahmat etsak bijadi ağa yine. 4 ekan. Izzat tutaverasizlar. Pullarni ham arzon arzon aytib berasiz buni, xudo xolasa. Hurmatli aka, Bolasi xalqimizda- o'kitcha deb qimmat aytmang yana. Yakadon muhaddas bilan xalqimizga hurmatli aka. Mana Yana o'rtoqlar. Birinchi doğuş narsa. Bolasi o'kitcha. bolasi o'kitcha yine ağa. 5 kunlik o'kitcha yine. Yine canavar. 10 sep seylab o'tirmaydi, to'g'ri? Haloyendan borib Qaysan tarafdan borib saqsa saqaverdilar ağa. Necha so'm aytasiz buni, Erkek xudo xalqi xolasa? 10, siz 22 million aytaman ağa. Yo'q, aydim, qimmatlatdingiz-ku. Bo'ldi 21 million so'm. 1 million qaytsangiz kam bo'ladi, Islombek. Hurmatli aka. Bo'ldi 20 million so'm hurmatli aka. Oylanmay qaytaversangiz 20 milliondan arzondan beradi, portlatingiz ketgani. Bo'ldi 19 million so'm hurmatli aka ana. 19. 18 aytaylik shuni. Endi Hurmatbek aka Bitadi 17, 18 million sodalashib o'tiribmiz. 17 dan 16 dan arzon bitadi. ko'rsa dum arzonlatdi Hurmatbek aka. Yo, endi qaytib bering, 1 Arzon million ko'rsa. qaytsangiz kam bo'ladi ku 20 da. Bitaridan 18 million tashiydilar. Hurmatbek aka. Dastlab ketib berasiz. 18 Yemaydi ham emas. kerak meni. Hurmatbek aka, yo'q, 18 emas Hurmatbek aka. 18,5 million so'm bir xalta kunjorasini bu yerga besplatно доставка. 18,5 bir xalta kunjorasi Bir bor. xalta Xorazm, kunjorasi. Qoraqalpog'iston bo'yicha Bu dastlabki yerga bor. besplatно доставка Hurmatbek aka. Endi o'rtoqlar, Uchcha bolasi, birinchi bolasi ag'a. 5 nomermi bu xudo xolasa? Xudo xolasa ag'a. 5 nomerli malamiz, bolasi o'kitcha variant, sig'ir ham desa suti ko'p ekan o'rtoqlar, 7-8 7-8 eti suti bor Hurmatbek aka. Kamida 6-7sini pisandli olgan odam baraka topadi. Molni zo'ri o'rtoqlar. 5 kun bo'ldi yana doğgandan ag'a. Rahmat assagu bizlar bo'ldi. Olib boring. Xo'sh aziz obunachilar, 6 nomerli molimiz, xudo xolasa navbatdagi ona bola sig'imiz. Bari endi chashmali mollar ketaveradi, Xudo xudo xohlasa. xolasa sutlari ko'payib. Nechanchi tug'ish bu? 3 bolasi Hurmatbek aka. 3 bolasi. 4 O'kitcha kun bo'ldi, bu? yo'q. Onacım 4 kun bo'ldi. 4 Molda kunlik. 10 litr sut bor Hurmatbek aka. 7-8 pisentli beraman. 7-8 pisandli. 10 litr sut olib o'tib, 7-8 pisentli beraman. Yine gelirler. Fakat o karashga aytadi odam bo'lsa 10 litr, 10 litrdan ziyod sut kam olmaydi ag'a. Ziyod olsa oladi, kam olmaydi. 3 tug'ish. Bakada odam bo'lsa. Yine 4 kun o'rtoqlar bo'ladi gelirler. doğganına. Endi sutga kiradi hali, Xudo xohlasa yerdimi? Endi sutga kiradi böyle. Og'izda jonivor. Al yaqincha. Yine süt çıxışları 4 söz keçən bütün, yuvaş, nəfəsini ayak alıp qoyun yox canavarlar. Belə, belə. Yine 4 erkek Mehmet aka. Ben Yine canavar. Algan adam xudo xohlasa rahmat aytsa sog' ichadi. Mana Yine canavar. torting. Shu janob. Shu. Hər sağımına 3-4 litrdən alaverədilər kəmində. Hər sağımına kəmi 3-4 litr ağa. İnaq malını yuvaşlıqlarına qarang Hurmatbek aka. İn ağa. Tüfələn, tüfələn. Buna canavara berseniz bo'ladi olacaq ağa. Alan yandan barıb sağa verəsiniz. Qaysi tarafdan gap salam ya. Eybi içəri kəsən sağına pisəntli. İn ağa. 4 əmcək əmin. Neçə sondan gəlişdirib verəsiniz bunu? 23 milyon pul aytama. 24 milyon 3 23 milyon. milyon aytılışı. 23 milyon pul aytama ağa. Neçə son qaytamız? 10 litr sütü bolsa dərib 23 deyəcək. Şimdi malına qab aytaman ku ağa aytman ku. Ha, bo'ldi, qaytib skidkani portlating. Sifatine, yani qarab chechmaga qarab o'sib boradi Hurmatbek aka. 1 milyon qaytaman Hurmatbek aka bundan. 1 milyon. Oho, o'zi qimmat aytdingiz. 1 milyonni Bo'ldi chiqartasiz. 2 milyon pul qaytaman 2 milyon kam Islombek geliştirib arzon aytib Hurmatbek aka beradi. malam qarayman ağa. Ha, molni ko'rib turibmi arzon aytib beradi shuni. Endi yomon Ishlatadi endi 20 milliondan oz puli bo'lsa ololmaymizlar bu molni. Aladi ne olmaydi ağa. Qayting asa bahasini. Bo'ldi yine 1 milyon qaytaman 3 milyon so'm. Gaz üstünde geçip beraman Hurmatbek aka. Yo'q, ustunda demang. 20 milliondan arzon aytib beradi beraman dedingiz. 1 milyon 2 milyon demang. 500 ni qaytasiz 19,5 milyon so'm gandan keyin ustunda kelishadilar. Endi mallam ko'rib tursiz. O'zingiz aytdingiz 20 dan arzon aytib beraman dedingiz. 19,5 bo'ladi, kelgandan keyin qaytib berasiz. Bo'ldi kelaversinlar Hurmatbek aka 19 19 milyon 500. Ha, rahmat Malımızda assalom oldu ağa. 8-10 litr sütü var, kamida 7-8 7-8 pisentli ağa. pisentli xudo 4 kun xohlasa. bo'ldi yine o'chak. Yemini berasizlar lekin. Xo'sh aziz obunachilar, navbatdagi molimiz 7 nomerli ona bola sig'irimiz. Nechanchi tug'ish bu? 3. bolasi bormi Hurmatbek aka? 3 bolasi. Ikkinchi bolasi yine bugun 3 günü bunu. Aha. Doğanda 3 gün 3 gün bo'ldi yine. Malda ağa 5,5-6 litrdan 10 sağ alındı. Aha. Yine balasını doyurgandan keyin ham. Sutga kirib ketsa ağa 8-10 litr sutuna javob molni. Kamida 8-10. Ova. Yine kelirlar o'rtoqlar. Bu yelim bilan lekin 10 litr bemalol berib biladi xudo xohlasa. 2 mali yemini berasizlar, semni. Sut kelishdan qaranglar. Kalaki do'shadigan sig'irlardan Yine ağa. Bu da bu yine çekme ağa. Yine emmeptim buna. Yine 4 emcek yemiş şeş ağa. Gəlib sağ ko'r bola arasida xudo xohlasa olgan baraka topadi. Allah emmeptim. Yine. Balası öküçə də Balası ökütçü ağa. Balası ökütçü. Yine canavar. Neçə günlük? 3 dedinizmi 4 mü? Büyük üçüncü gün ağa. 3-cü günü. Üçüncü gün büyük. 3-cü doğuş indi açılışqan vaxtı. Çür canavar. Çür, çür. Malımız. Öpək. Çür. Çür. Malımız Bəli, sağ qarıq bəli. nərsə Hörmət bəkə. Yemin otunu versə xuda xalasa. Yelinə qaranglar ortaqlar. İndəmi 10-12 litr sübət biləd ağa. Şundan mən hazıram dandım etdim də. 7-8 absentli beraman Hurmatbek aka. 7-8-ine. 7-8. Necha so'm aytasiz o'zi bu narsalar? Kelishtirib arzonroq aytib bering, xudo xohlasa. Bo'ldi Olgan Hurmatbek aka, odam 24 baraka 25 topsin. milliondan 23 million pul aytaman. 23 million aytilish 23 bahasi. million. Necha so'mga aytasiz bundan? 1 million cheklashib o'tiribman, 2 million pul qaytaman, 21 million so'mdan. Mana qarang, 1 million 2 million ketmaydi. Endi suti ko'p ekan ko'rdim. Takiz 3 millionni qaytasiz, keyin yana kelishib berasiz. 20 milliondan. 20 million so'm kelasiz, hali 20 million ha, qaytgandan keyin ham yana yemini berasiz. Bo'ldi, yemi bor Hurmatbek aka, bo'ldi, 20 million bo'lsa 20 million kelsin ustida kelishib beraman og'a. 20 million so'm o'rtoqlar Inog'a. bolasi o'kitcha bor. Rahmat aytsak, biz salom so'z sinmasin. Kamida 8-ini hozir pisandli o'rtoqlar. Sutga kirgandan keyin 10 dan ziyod beradi xudo xohlasa. Kam bermaydi og'a. Molni 3-tug'ishi endi ochilishgan vaqti hafta 10 kundan keyin yemni berib boshlaysizlar, sutni ko'paytirib boraveradi xudo xohlasa. 7-nomerli molimiz. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi ona bola sig'irimiz xudo xohlasa 8-nomerli molimiz. Nechanchi tug'ish bu? Birinchi bolasi Hurmatbek aka. Birinchi bolasi. Bugun 3-kuni bu ham. Aha. 3-kuni qarab Birinchi ketdi. tug'ish mana bu. Birinchi Mana, tug'ish. mana. Birinchi. Buna şu O'zaki. 6-7-sini pisandli beraman Hurmatbek aka. O'kichan munojim bolasi. Onacım balası ağa. Bolasi unajin. Birinchi. Yana sig'irning so'skalari. Birinchi doğuş ağa malını. Yavaş yıkayın. Birinchi tug'ish sig'irning yoshliklari qarang. Al yakın. Al canım. Al. Bismillah. Güzel şaka Hurmatbek aka. Keladi, keladi. Birinchi tug'ishda oyoq olib qo'yilgan, gapinchi xudo xohlasa yuvoshlansa Algan adam xudo xohlasa rahmat aytsa bu kadar Hurmatbek aka. Yine. Dört hem geçen. Yumuşak ötü önceki yine boş çıkma canavar. Yine canavar. Yine canavar. Yelinlarına qaranglar. Şu canavar. Hali endi sutga kiradi axı, Xudo xohlasa endi sutga kirib boshlaydi ag'a. Yemin otini bersa aytaman u 7-8 litr sutni indamay oladilar ag'a birinchi bolasida. Buni necha so'mdan kelishtirib berasiz xudo xohlasa? 24 million pul aytaman, 25-26 million kelib Hurmatbek aka. Liboy tarafidan kelib sog'avadilar ag'a molni. 24 hamda ben kelishtirib bering buni. Endi Necha so'm qaytacaqsiz? Malam qarab aytayın ag'a molni birinchi bolasi. Yine bugun 3-kuni o'jakni. Shundan 24 million qimmat da Islombek. Kelishtirib arzon aytib beraman. Bo'ldi ana xalqqa. 23 million. Yo'q, bo'lmaydi. 22 million. Bo'lmaydi. Endi Qaytib Hurmatbek bering aka. arzon aytib. 20 million so'm ayting, ana bitadi o yeri. 20'ye doğru gelmiş mi ağa? Ha, Hurmatbek aka. Kelishtirib bering arzon aytib. 22 emas, ağa emas ana 21 million so'm bir xalta kunjasi bilan Liboyla besplatlas. Esa keyin yana qaytib berasiz. Bo'ldi, kelsa ustini kelishib beraman ağa. 21 million so'm bir xalta kunja olasan, Yine o'jak bolasi hamon. lazım. Birinchi tug'ish narsa. Yine sig'irimiz. Yemini berasizlar, sutlari cheklovsiz, kamida 6-7 sana pisandli xudo xohlasa. Hozir ham 6-7 sapsat. Olgan odam baraka topadi o'rtoqlar. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi ona bola sig'irimiz 9-nomerli molimiz. Nechanchi tug'ish bu? Ikkinchi bolasi Hurmatbek aka. Ikkinchi bolasi o'kitchami, unajimmi? Onacım balası Bolasi 18 gün bo'ladi doğğan ağa. Nechanchi Unacım. suti bor molni? Malda 8-9 litr süt var şunda kam 6-7 sənə pisənd verəm. Kami 6-7 sene. Kemi. İkinci balası balasına nə? Bir əmcək qoy ben istərəm, iki əmcək qoyam ilə indi xuda xasa kütəyə yeri indi gəldi. Yemin bersa 10'dan ziyod beradi mi? Ondan ziyad süt nasıl verdi ağa? 7 kira qaranglar janovarni. Kam 7-8 pisandli axı. Kemi xuda xalasa ha, yemi otunu versə xuda xasa ondan kam almaydı malda. So'skalarni 7 kira qaranglar. Beş so'skasam butun, yedi ichari kasal sog' hamma narsasini pisandli. Kelib ko'rib ustunda savdosini aytib olaverasizlar xudo xohlasa. Olgan adam xuda xalasa rahmat aytsa bu kadar olması. Mana, mana. Janovar. Yine o'rtoqlar sig'irimiz. Tartın inşallah. Şu canım şu. Az ölmez ölmeyecek bu. Yine canavar. Soskalarni iriligini qaranglar, uzunligini. Uchinchi tug'ishda deysiz axı buni. İkinci balası hələ. İkinci balası mı? İkinci balası. Necha so'mdan kelishtirib berasiz endi buni? Bunu Hürmet Bey 27 28 emas 26 milyon pul aytaman. 26 million. 26 milyon so'm. Yo'q, ay o'zi bo'ladimi buncha pulni Islombek Bo'ldi. kelishtirib bering buni. 1 milyon emas 2 milyon pul qaytaman 24. Yo'q, bo'lmaydi u 24, 23 aytsangiz ham bo'lmaydi, kelishib Bolang 23 million Hurmatbek aka. 23 emas, 22 million aytasiz, kelgandan keyin kelishib berasiz. Endi yomon baho aytmadik-ku ag'a. Av, men ham yomon so'rab Ikkinchi bolasi mol qarang ag'a. Zal yo'q, qaytib kelishtirib bering buni. Meyda Hurmatbek chuydatib aka. o'tiribmiz. Takiz aytasiz 22 million so'm, kelgandan keyin qaytib berasiz, lekin bir xalta kunjarasini ham berasiz. Bor, tabii kunjarasi. Ha, bo'ldi, sen ham o'ylab turibsiz, 22,5 million so'm. Yo'q, ay 500 so'm, 400 so'm deb o'tirmang uni. Ag'a. Men Bo'ldi, sizdan yomon rahmat, so'rab turibman. turibman. Berdim 22 million bo'lsa 22 million. 22 million so'm Rahmat, sig'irimiz lekin bo'ylari yaxshi og'a. baland narsa. Like bossin. Yemni bersangiz Beraman 22 million. ondan ziyod bersa beradi, kam bermaydi xudo O'chakka xohlasa. qaraman, Endi 18 sutga kiradi kun bo'ldi o'g'il. o'chakka. Ikkinchi tug'ish hali. Yine. Kelajak tarafidan bor kelib narsa. sog'avadilar ag'a. Yine erkak xotin söylemaydi ag'a. Yuvoshligi, hamma narsasini pisandli xudo Pisandli xohlasa og'a Allohdan baraka topadi. Yemin otini yaxshi aytib beradi, olmasa Hurmatbek aka 10 litrdan sutdan kam 9 bermaydi. nomer. 10 litrdan kam sut bermaydi. Torting. Yana o'rtoqlar. Yelindan qaranglarmi? O'sha zobunachilar 10 nomerli molimiz navbatdagi ona bola sig'irimiz. Nechanchi tovush bu? Birinchi bolasi Hurmatbek aka. Birinchi bolasi, Bolasi dolg'ir o'kitchi. sig'ir. Bolasi o'kitcha variantlardan xudo xohlasa. 7-8 litr suti bor, 6-7 pisandli Hurmatbek aka. 6-7 sira pisandli. 6-7 pisandli ag'a. Birinchi bola. Falan. O'kitcha ina bugun hafta oldi ag'a. Aha. Haftalik narsa. Ina savdosi. Birinchi tug'ish bolasi o'kitcha variant izlab yurganlar uchun xudo xohlasa molni zo'rda ko'rsatib o'tib ketadi. 4 ham kam ag'a. Ne canavar. 4 ham jaki shashi ag'a. Nechalı süt Yavaş endi yürü. bunda? 7-8 litr olib, 6-7 pisandli bermayman Hurmatbek aka. 6-7 sene pisandli xudo xohlasa. Olgan odam xudo xohlasa. 10 nomerli molimiz. Voy. Yana o'rtoqlar. Dolg'ir sig'ir. Yana canavar. Tufalan. Birinchi doğuşda Tabii, bo'ylari tabii. uzunligina qaranglar. Molni dikligiga qarang ag'a. Mol yosh narsa kelajagi bor, ertaga bugun xudo xohlasa. Mol deb 5-6 bolasi oladilar xudo xohlasa. Bizim puldan qimmatga sotadilar ag'a mol. Molga qarang. Rahmat aytib sog' bichadi un narsa. Liboy tarafidan kelib soqsam yana yuvosh ag'a. Yuvoshig'i. Yana o'rtoqlar. Necha so'mdan kelish deb berasiz buni xudo xohlasa? Menga Hurmatbek aka molni 25 million pul aytaman, 26-27 million gapmidi. 25 million. 25 Birinchi million. tug'ish. Hı. Necha so'm qaytasiz buni? 1 million qaytaman. Yo'q, 1 million nima bo'ladi Islombek kelishtirib arzon aytib Bo'ldi bersangiz Hurmatbek aka 2 million pul qaytaman ag'a, gaz ustida gashib beraman ag'a. 23 23 milliondan million. qaytib berasiz. Xudo xohlasa 23 million Kelishiladi gashib beraman ag'a. ustunda. Ustunda kelishiladi. Bir xalta kelishilgandan tashqari yem ham bor. Yem ham bor, bir xalta yana kunjara Bolasi ham bor. o'kitcha variant o'rtoqlar. Yine Dolg'ir sig'ir o'kitchasi. birinchi tug'ish. Gelib ko'rib olaverasiz. Bana Yeb Hurmatbek ichar aka- kasalsan. Gemasidan buni yana 500 qaytaman, 22,5 million so'm ag'a. Asa 22 dan qaytasiz lekin kelgandan keyin 500 ni qaytdim, endi savdolashimman demaysiz. Bo'ldi, gasilar yana qaytib beraman ag'a. 22 million 500 ming so'm kelasiz. Ana kunjarasi ham bir xalta kunjarasi dastavkasi bесплатно ag'a. Ustunda savdolashib olaverasizlar. Rahmat aytsa bizga yine yuvoshliklar ag'a. Lekin sig'irning bo'ylari baland narsa. Olgan odam rahmat aytadi, yine bo'yina qarang ag'a. 10 Mol- nomerli molimiz. Xo'sh aziz obunachilar, navbatdagi molimiz 11 nomerli ona bola sig'irimiz. Xudo xohlasa nechanchi tovush bu? Birinchi bolasi Hurmatbek aka. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi bugun 6 bilan hep oldi da bolasini Hurmatbek aka. Aha. Yana sig'irimizni yelinlari Ona janob. 10 litr sut bor Hurmatbek aka. Tufalan, 8 tufalan. pisantli beraman ag'a. Yana birinchi tug'ish. Yana birinchi tug'ish 10 litr suti bor, 7-8 pisantli. Ne sardoshlar. Ikkita qarang o'rtoqlar. Ikkinchi, uchinchi tug'ishda qo'lni Ikkinchi tug'ishda bemalol 11 beradi xudo xohlasa. Hozir ham sutga kelishga qaranglar. Seçkilende adamlar şuna bak. Dört sok kesen bütün. Dört tamam. Kesen sağlam, ben kesen hep sentli. Necha so'mdan kelishtirib berasiz endi buni xudo xohlasa? Dik narsa, birinchi tug'ish xudo xohlasa. Ayting bahosini. 26 so'm pul aytaman, 27 28 million gapmidi. 26 26 million aytilishi. Necha so'm qaytamiz? 1 million qaytib beraman. Ko'proq qayting biz skidga atib. Endi Hurmatbek aka, yomon bahoga qaytib beraman ku. Asa 3 million qaytasiz, 23 million so'mga yandan savdolashib berasiz. Bering molni. Aka, Ben 2 milyon pul qaytaman, 24 milyon so'm. Yo'q, 2 million demang. Yaxshi mol zo'r ekanda, endi bir kelishtirib arzon aytib beringmi? Birinchi bolasi ag'a. Molni. Qayting endi 2 million kam bo'ladi-ku Islombek. 803 million qayting. 3 milyon emas, 2,5 milyon pul qaytaman ag'a. Bir xil kunjasi bilan 23,5 milyon so'm. Esa kelgandan keyin qaytib berasiz. Üstüne geçip beramiz endi. Kelasizlar, molimiz o'rtoqlar birinchi tug'ishdan 10 litr suti bor. Shundan 7-8 7-8 ag'a. Ikkinchi, uchinchi tug'ishda bemalol 13, 14, 15 litrgacha sut olib biladi sig'ir. Birinchi tug'ish bo'lsa ham bo'ylari kamida 1.45 atrofida chiqib boradi. Iriligini qaranglar. Tug'ib ham o'zini yo'qotmagan. Bolasi uchun Xudo xolasa olgan odam baraka topadi o'rtoqlar. 12 nomerli molimiz navbatdagi ona bola sig'irimiz. Xudo xolasa nechanchi tug'ish? İkinci balası. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi munozim bu. Bolasi ikkinchi Xudo xolasa. Dolu doğanlar ag'a. Molda 8-9 litr süt başından 7-8 kemi. Yerlikine qaranglar bu sig'ir. Mola evine kaç litre olmasa 10 litreden kem süt almıyorlar. Yine yerlileri falan. Bismillah. Evet, üzerine bak. Öleceklerin boş çıktı ne? Yine dört erkek. Ağa köp taptım malımı yine. Dört erkek götürüp beremiz gelip sakıp görüp alamazsınlar. Yine ortakla sig'irimiz. Küçük ama. Küçükten olan neyse. Iri sig'ir ikkinchi tug'ish. Xudo xolasa endi ochilishga vaqti. Bolasi o'kitcha variant izlab yurganlar uchun Xudo xolasa. Kami 7-8 garantiya Xudo xolasa. 7-8 vermektik. Yemin bersa ziyod ham beradi. Berse ziyadan beradi abi. Necha so'mdan kelishtirib berasiz buni Xudo xolasa? Pulunu 27 milyon. 27 million aytilishi. Kichkina mol emas, kelib ko'rib olaverasizlar. Lekin bahosini qaytib berasiz buni. Balası küçük, ikinci balası gelecek bana nerse Hürmetbeke. Boldu 26 milyon som ona. 26 ham demang, bundan ham kelishtirib qaytib Boldu beringmi? 25 milyon Hürmetbeke. 25, 25 dan ham arzon aytaylik buni, qaytib bering buni. Mala karang mala. Bola so'kicha deb qimmatlab tursiz buni. Qayting bahosini bo'lmaydi u yuringlar. Hürmetbeke endi yaman bakaymadım. Oldu üstüne gelen. 1 million qayting ustunda kelaversin demang, 24 dan kelishib berasiz kelgandan keyin. Takiz 1 million 500 400 dan bedarab o'tirmang. 24 million so'm bir xalta yemi bor, kelgandan keyin qaytib berasiz. Boldu ana algan adamlar beresen. 12 nomerli molimiz, Xudo xolasa molni zo'ri. Sig'ira yemni berasizlar, 10 dan ziyod sut beradi Xudo xolasa. Hürmetbeke mallı. Mallarımız sağ kalıp verse yemini oturup verse bu defa oğullarının kem sütü almıyordular. Ziyade alsalardı kem almıyordu ama. Bolasi o'kitcha varianti yana. Aziz obunachilar, navbatdagi ona bola sig'irimiz 13 nomerli molimiz. İkinci balası Hürmetbeke. Tufalam, Dişi tufalam. yanındaki kem bir ayda öttü koyulgan ha. O'zi ham gibrid variant. Bizem gibrit simitara gibrit, balasam simitara gibrit ama. Xudo xolasa. Necha sütü var mı? İkinci balası mallı. 7-8 sütü var. 5-6 sentli ben Mehmet Bey. Yine o'rtoqlar sog'ilish jarayonlarini qisqa-qisqa ko'rsatamiz, chunki molimiz ko'p videoga ketdi. Sütlerden kuyu bu kadar. Ikkinchi tug'ish dedingiz axir. İkinci balası mallı. O'kitchan bolasi? Üçüncü balası. Tufalam, tufalam. Yine içen koyulgan ağa. Yine simitara gelgen içi. Yine o'rtoqlar. Ikkinchi tug'ish yosh kelajagi bor narsa. Yine malımızdan koyuyorsun la. Malımızdan kişiye nerse mesela. Tufalam, tufalam. Yine o'rtoqlar. Buni necha so'mdan kelishtirib berasiz endi? O'kitcha variant dedingiz axir. Üçüncü variant. Pulundan kaçırıp oturun Mehmet Bey. Aha. Manam 27 milyon kolay tamam. 27 milyon. O'chakini necha oylik buni? Öteki 3 ay oldu ağa. 3 oy bo'ldi. Ich qo'yildimi? İçi bir ayda öttü ağa koyulgan la. Bir oydan o'tdi. Bir ayda öttü ağa 3 ay. Necha so'm qaytib berasiz bunga kelishtirib arzonroq qaytib beraylik buni? Mehmet Bey 1 milyon atmayı değişip oturun 2 milyon pul kaytan var. 25 milyon masraf baktı. 25 dan ham arzon aytib beraylik molni. Mala karan ağa, mala sıfatına karan, balasına karan. Ana sütüne 5-6 sıra sentli veremem Hürmet Bey. 7-8 litre vurdun mu? İyi, bir yarım arama balasını yenemem dedi. Ha. Ben onu yenen bir iki ay öcekini yer koysa özünü satadı da bu pula. Öcek özünü. Yo'q, 25 dan kelishtirib arzon aytib bering buni. Hürmet Bey ana 24 milyon bu yana 5 planda sakıp bir kaltı yemedi. Bitarini ham yo kelishib berasizmi? Bo'ldi, Hurmatbek aka. Bari 23,5 million so'm bitari. Bir xalta yem ham bor. Bir xalta kunjara ham bor, 23,5. Balası o'kcha 3 variantda narsa, xudo xohlasa, olgan odam baraka topadi. 23,5 million so'm yana kelishasizlar ustidan. Yana kelishamiz. Qaytarib savdolashib qolaverasizlar. Bir xalta kunjarasi ham bor. Sifatini Xudo xohlasa, yemini berib qarash qilsangiz, polni 10 litr ham sut berib biladi 10 narsa. 13-nomerli molimiz. Olgan odam baraka topadi. Bolasi o'kcha. Aziz obunachilar, navbatdagi ona bola sig'irimiz, sutda chempion sig'ir izlab yurganlar uchun 14-nomerli molimiz. Tupanam, sutni chiqishina qaranglar. Bitdimi ya? Nechanchi tug'ish bu? İkinci balası bu, Hurmatbek aka. Ikkinchi bolasi. Bolasi o'kitcha munojimmi? İkinci balası. Bolasi o'kitcha, tupalam. Ey, nechanli sut bor bu yelinde? Malda 10-12 litre süt var, Hurmatbek aka. Yine o'rtoqlar, yeline qaranglar. 12 litre. Yine ağa küçəsən. Küçəsən ben 4 tane 2 gün ağa. Tupalam. Yine ağa. Yine canavar. Yine malımız, Hurmatbek aka. Malını yuvası. Hesabına gel satsalar ben ağa. Yavaşlıklarını. Tupalam. Kamida 10'una garantiyami shunda? Kemi xudo xohlasa 8 dan 10 pisat veraman, Hurmatbek aka. 8'dan 10'una. Her hiylasi bakar. Bolasi o'kitcha narsa. Necha so'm aytasiz endi buni? 28 milyon pul aytaman, Hurmatbek. 28 million aytilish bahosi. 28 milyon so'm. 30-32 milyon gerek mi, Hurmatbek aka? 28 milyon so'm. Ana 1 milyon pul qaytaman. 27 yo'q, hey, 1 million nima bo'ladi? Katta mollar ko'proq qaytib bering, yaqin. Pul qaytaman, Hurmatbek aka. 25 millionni arzon etib bering shuni. De, Hurmatbek aka. A, katavermang. Milyon pul qaytaman, 25 milyon gelsin, üstüne geçip beraman ağa. Yo'q, hey, ustunda desangiz undan necha so'm qaytasiz sizga undan keyin? Kelishtirib hozir ham arzon etib beravering. Hurmatbek aka, ne olma qaytmadim. A, qaytib ziyali yo'q, bu 25 million desangiz bo'lmaydi buni. 25 milyon so'm gelsin, üstüne geçip beraman. Yo'q, qaytib bering buni arzon etib 24 atali. 24 emas, 24 yarim deb 24 million 500 ming so'm molni kelib ko'rasizlar, sog'ilishlarni ko'rasizlar. Kamida Sağıp görüp 8 sağıp görüp olaverasan ağa. kami 8 10 garantiya. Rossiyga gibrid narsa, bola Rossiyga gibrid narsa. Yangi bolasi. Lekin yemini bersangiz 10 litrdan ziyod sut olasizlar, xudo xohlasa. Kam 12 ni olasizlar. 8 10 garantiya, 14-nomerli molimiz. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi ona bola sig'irimiz. Xudo xohlasa 15-nomerli molimiz. Nechanchi tug'ish bu? 3. balası, Hurmatbek aka. 3-bolasi, sutlar ham yaxshi ularni o'xshaydi. Malda 10 litre süt var, Hurmatbek aka, shunda 8 lira pisantli veraman. Meni o'rtoq. 2 gün bo'ldi doğanlar. 2 kunlik go'jak. Yine ağa. Kindiklari hali iyi turdi. 2 günlük go'jak yani. Bu sosiyalara qarang, o'rtoq. Ökütçe balası. Tufalam. Xudo xohlasa algan odam qadar sağ Hurmatbek aka. Yine javob. Ben içine. Yine canavar. Tufalam. Yine ağa. Tufalam. Önceliklerim boş çıktı, Hurmatbek aka. Akıllı oturunuz lazım. Sütlen gel. Dört emcek yemişik. Kami 8 10 pisantli shunda, xudo xohlasa. Demin 8 10 pisant lazım. Yine yelinlər o'rtoqlar. İyi bir içeri kesen sağlam menensesine pisantli gelip görüb olaverasizlar. Ökütçe bala 2 gün oldu yine doğan. Bolasi o'kitcha yegan sosiysi. Bu ya sutga kirib polni yeb berib boshlagandan keyin 12 litre süt ver indemi beredi ağam malımız. ondan ziyod beradi, xudo xohlasa. 12 litre süt ağa. Necha so'm aytasiz endi buni? Hurmatbek aka, buna 26 milyon pul aytaman. 27 28 milyon. 26dan ham kelishib berasiz. Necha so'm qaytasiz? 25 milyon so'm ana. 23 million atali shuni bitadigan yeri. 23 milyon yeşilde vermedik. Hurmatbek aka, balası ökütçe 10 litre sütünde bana 8 lira pisant ağa. Qayting bahosini 23 million bermagandan kelishtiring buni qaytib. Hurmatbek aka, 23 emas, 25 emas, 24 milyon gelsin, üstüne geçip beraman. 24dan kamini berasiz, xudo xohlasa. Gelsin, üstüne geçip. Bolasi o'kitcha variant, kamida 8 litrida. Hurmatbek aka, xudo xohlasa. Kamida 8 litrdan pisantli, lekin sig'irimiz xudo xohlasa 10 litrdan ziyod beradi. 15-nomerli molimiz. Molni zo'ri, sutda chempion sig'irlardan. Hali hafta bo'lmagan o'jaki tug'ilgandan ikkilanchi kuni sutga kirgandan keyin ondan ziyod sutdan olasizlar, xudo xohlasa. Xo'sh, aziz obunachilar, 5-nomerlimi? 16 ming. 16-nomerli molimiz, xudo xohlasa navbatdagi ona bola sig'irimiz. Nechanchi tug'ish bu? Üçüncü doğuş bu Hürmetbek. 3-tug'ish. Öküzçe bala. Bolasi o'kitcha. 10, 12, 13 sütü başında ama 10 pisentli veremem Hürmetbek. 10 litrdan pisentli, xudo Bugün xohlasa. 6. günü yine öküzçe, öküzçe kalma Hürmetbek. Öküzemiz o televizyonda kaçkan narsa yine ağa. Tufalan. Ne o narsa ağa. Öküzem yine. Öküzün efendim bunu. Lan canım, alayım. Abi ne? Tufalan, tufalan. Suti chiqishiga qaranglar. Biz dört önceki işe ağa. Tufalan, tufalan. Yine ağa malımız. Sağımsızın yazı vaxtın sürpriz tuttu Hürmetbek. Necha sutdan pisentli shunda bu? 10 pisentli veremem ağa. 10 litrdan pisentli. Sütü var, 10 pisentli veremem. Ne sig'irimiz? Bolasi o'kitcha bor ya. Endi ochilishgan vaqti, xudo xohlasa. Yelinlarga qaranglar jonivorlar. Tufalan, tufalan. Necha so'mdan kelishib berasiz endi buni? 28 so'm aytaman. 28 million aytilishi. 28 milyon so'm. 10 litr sutuna garantiya. 10 veremem ağa. Bolasi o'kitcha. Necha so'm qaytamiz kelishtirali buni arzonroq qilib. Aa, Buna manbat bet. Bunchik. Evet. Doğru. Qayting bahosini arzon arzon aytib berali mollarni. 1 milyon qaytaman ağa. Yo'q, ey katta molda 1 million, kichik moldan 1 million kelishtiring buni ko'proq qaytib. Oldu 2 milyon pul qaytaman 26 milyon so'm ağa. Yo'q, 26 bo'lmaydi. Takiz 25 atali. Yo'q 25'e doğrulaşmıyor. Ha, baringni uchun to'g'irlashmaydi. Kema 10 litr sütüne pisentli ağa. 12 17 sütü var. Kema 10 pisentli veremem. Üçüncü bala. 25 million bitarda baring shuni. 25 emas Hürmetbek aka 25 yarım milyon so'm etsinlar Liboya'na besplat доставка ağa. Kamida 10 litr sutuna pisentli, bolasi o'kitcha variant, xudo xolasa. Allah Allah bırak bu da sığıp bitsin ağanı. Lekin 12-13 litr suti bor 12 sig'irda. 13 litr sütü var lekin malı belse 15 Buna mənbət canavar. Tüfələm, tüfələm. Yine ökçesi. Ökçesine qaran. Bugün 6. gün ökçe ağa. Ökçesine qaran bu. 16-nomerli molimiz 12-13 litr suti bor, kami 10 pisentli olg'adan baraka topadi. Xo'sh, aziz obunachilar, navbatdagi molimiz 17-nomerli ona bola sig'irimiz, xudo xolasa. Nechanchi tug'ish bu? İkinci balası Hürmetbek aka. Ikkinchi bolasi bam sutda chempion sig'irlardan o'rtoqlar. Nechanli suti bor? 10-12 litr sütü var. Şundan 8-10 pisentli Hürmetbek aka. 8-10 ona. O'kcha munajim mi? Unacın balası çilek mi? Bolasi munajim, ay. Balasına hava. Balasına bak. Balasına bak. Tartın balasını. Ne var? Arkadaşlar. Görürseniz gör bola yapılmak gerekiyor. Malımızda 8'e 10 olan sentli var ama kemi. Böyle. Görürseniz yaşam abi. Ulan yaşa bir yemedim. Kamida 8-10 pisentli. Yemini berasizlar 10 dan ziyod suti bor, kamida 12-13 litr suti bor. Bolasi munajim variant. Uchinchi tug'ish dedingizmi? İkinci balası abi. Ikkinchi bolasi. İkinci balası. Tufalan, tufalan. Necha so'mdan kelishtirib berasiz endi buni? Mehmet Bey onu 30'dan ben 28 milyon so'm 28 million. Necha so'm qaytamiz bundan? 1 milyon kaçıp veremem. Yo'q, hay ko'proq qayting. Arzonlatib 1 million, 1 million. Mehmet Bey malam çıkıyor. Tap tekizatib qayting, necha so'm qaytasiz? Bo'ldi Mehmet Bey 2 milyon pul qaytaman 26. 3 million so'm qaytasiz, 25 million so'm kelgandan keyin yana qaytib berasiz. Endi malam ham ama emas. 25 million ham oz pul emas, bering 25 a. 25 emas 25 emas sizlar. Yo'q, hay 500 so'm deb o'tirmang, takiz bering buni, bolasi unajim buni ikkicha emas. 25 ham oz pul emas. Kiloda suti bor shundan 8 ham sentibet. Bitarina berib bilasizmi 25 million. Bo'ldi gel ana. Bir qalta yemam bor. Bu xalta kimdir ana. 25 million so'm olgan odam baraka topadi, xudo xolasa. Molni zo'ri. İkkinchi bolasini bu adama ko'rsatib, hurmat qilsang sog'ina hafta pisantlar bor. Hamma narsasini pisandlik, kelib ko'rib olaverasizlar. Demak, aziz obunachilar, videorolikni yakunlaymiz. Mollar hammasi 100% garantiyali, yeb ichar, kasal sog'i sog'dirishini pisandli, kelib ko'rib olaverasizlar. Adresimiz shu Xiva G'ovikda. Molimiz ko'p, hurmatbek, do'g'itdi, kelaversizlar. Libo время mol bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.